Bugun bizada обзор Uz Digital kartamiz, xudo xohlasa. Обзор bu nima degani? Bu degani коробка dan chiqarasiz, tashiysiz, xonani olasiz, упаковка da yechasiz, plombasini ochasiz. ID Uz Digital TV DTV 2 78 lik 129 90 00 telekarta. Mana shunaqa вид da bo'ladi, такой компактный, классический. Faqat qaysi televizorlarga tushadi bu? Karta tiqadigan joyi bo'lishi kerak. Плюс bu rangli taraf devorga qarab tiqib yuborasizlar, xudo xohlasa. Так, nima demoqchi edim? Bizada kartalar оптом, donalab, гостиница ga arendagacha hamma narsa bor. Telefon qilaverasizlar 94 666 81 88, 24 7, без выходных, без выходных. Sog' bo'lasizlar.